Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab bilimlar tabobat xulosmatlari. Imom Suyuti rahimahullohning tibbi nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda ilohiy davolarning ikkinchi qismini yakunlagan edik va bugungi so'nggi qismi inshaalloh ushbu mavzuni yakunlaymiz. O'tgan darsimizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qalbi qotgan, shu qalbining yomonligidan shikoyat qilgan kishiga yetimni boshini silashlik, unga taom berishlik borasidagi tavsiyalari va Abu Dovud ham xuddi shunday shikoyat bilan kelgan kishiga bemorlarni ziyorat qilish va qabrlarni ziyorat qilishni tavsiya qilganliklarini aytib o'tdik. Bugungi mavzuda shu joydan davom ettiramiz. Mazuri yoki bu yerda balki Marvazidir imom aytadilar, Ahmad aytadilarki, imom Ahmad menda bir isitma bo'lgan edi. Bir kishi menga tumor qilib berdi. Unda bir yozuv yozilgan edi. Mana shu isitmaga qarshi bo'lgan yozuv yozilgan edi. Va bu yerda Bismillahir Rohmanir Rohim deb Allohning ismi bilan boshlanib Qur'oni Karimning 21-chi surasi, Anbiyo surasi 69-70 oyatlari yozilgan edi. Biz ey olov, sen Ibrohimga salqin va salomatlik bo'l dedik. Ular unga, ya'ni Ibrohimga yomonlik iroda qilgan edilar. Biz ularni eng ziyonkorlar qilib qo'ydik, dedi Alloh taolo. Demak, Alloh taoloning qonuniyatlari ba'zi holatlarda ishlamasligini ko'ramiz. Ya'ni Allohning o'zining irodasi bilan Ibrohimga olovning ham demak o'zining kuydirish xususiyatini yo'qotish va unga ham omonlik, salqinlik, xotirjamlik ato etish xususiyatini demak Alloh taolo iroda qildi va shu narsa ro'y berdi. Mana shu duoni demak shu oyatni Imom Ahmad aytayaptilarki, bir kishi shu oyatni yozib tumor qilib berganliklarini va bu isitmada foyda berganliklarini berganligini aytmoqdilar. Davomida duo sifatida ey Jabroil, Mikoil, Isrofilning podshohi, ya'ni boshqaruvchisi, ushbu yozuv yozilgan kishini har qanday darddan xalos etgin. Ushbu yozuv mavjud bo'lgan kishini sen qudrating ila, kuch quvvating ila xoliq bo'lgan zot, amin, xuddi shunday bo'lsin degan davomida duo ham kelmoqda. Mana shu bilan ushbu xabar yakunlanmoqda. Demak, mana yana bu yerda biz tumorga o'tgan darsimizda oldinroq dars o'tdik tumor mavzusida. U yerda eslaringizda bo'lsa, Imom Ahmad shunday xabar bergandilarki, o'sha mavzuning boshidayoq xabar bergandilarki, u zot tumorlarni ma'qullamaganliklari va aynan Imom Ahmad aytgandilarki, tumor taquvchi unga bog'lanib qoladi deb. Yana shuningdek Ibn Mas'ud uni yoqtirmaganliklarini aytgandilar. Garchand Oyisha radhiyallohu anha va boshqa ayollar bunga qarshilik ko'rsatishmagan, ya'ni tumorga va Imom Ahmad bunga qattiq turmagan deb aytuvdik. Mana bu yerda shu zotdan yana kelyaptiki, u kishiga isitmaga qarshi mana shunday tumor qilingan ekan. Endi bu yerda o'tgan darsimizda qanchalik buni demak salbiy tomonini aytmaylik, bu yerda demak vosita sifatida sharh uchun aytayapmizki, bu narsani Alloh bir vosita sifatida Allohning kalomidagi oyati qo'llanilmoqda va bu yerda demak shirkka botishdan yiroq bo'lgan holatda. Kichik shirk deyishadi ba'zilar tumorni, shuning uchun bu yerda mana shundan yiroq bo'lgan holatda ularning iymonlari mustahkam bo'lgan mana bu insonlarni, bu buyuk zotlar va ular shunday vositadan foydalanishgan. Ammo hozirda aytaylik, umuman ibodatdan uzoqda bo'lgan kishi
Mana shunda tumorni taqishiga bu demek rivoyat dalil bo'lolmaydi deb hisoblaymiz. Vallohu alam. Ya'ni inson avvalambor iymoni mustahkam bo'lish kerak, ibodatda bo'lish kerak, ixlos qilish kerak va mana shu vosita unga foyda berishiga ixlos qilib Allohning o'zidan shifoni so'rasa joiz degan edik. Davomida Usmon ibn Abi al-Asi aytadilar, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tanasidagi og'riqlarga shikoyat qildilar. U og'riqlar islomni qabul qilgandan beri davom etayotgan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javoban u kishiga aytdilarki, "O'ng qo'lingni o'sha og'riq bo'lib turgan joyga qo'ygin va 7 marta aytgin. Men his qilib turgan va izlab turgan narsadan Allohning yana bir yomonlikdan Allohning kuch quvvati qudratiga yashirinaman, ya'ni shunga Allohdan panoh tilayman degan ma'noda duo kelmoqda. Buni arabiyasini izlab topib qo'yishga harakat qilamiz. Oldinlari ham bir kalimani aytuvdik. Eslaringizda bo'lsa, a'uzu bi kalimati tammati min sharri ma xalaq degan duo edi. Shunga o'xshash bu ham duo, Allohning tom kalimalari bilan bir panohlanish duosi. Yaratgan narsalarning yomonligidan panohlanaman degan duo shunga o'xshash bir duo ekanki, uni 7 marta o'qib, o'sha qo'lini dard bo'lgan joyga o'qish kerak ekan. Ushbu hadis Imom Muslimdan kelgan. Davomida Xolid radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shunday shikoyat qilgani keltiriladi. Ey Rasululloh, uyqusizlik sababli kechasi uxlamayapman dedi Xolid radhiyallohu anhu. Shunda u zot sallallohu alayhi vasallam javob berdilarki, to'shagingga yotganingda quyidagilarni o'qigin dedilar. Va ushbu duoni o'qidilar. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت رب الأراضين وما أقلت رب الشياطين وما أضلت كل جار من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد أن يبعى علي عذا جارك وجل سناؤك لا إله غيرك معنى شندكي uxlashga ketayotganingda ey Alloh, 7 osmon va uning ostidagilar Robbi, yerlar va uning ostidagi Robbi, yerlar va u ko'tarib turgan narsalar Robbi, shaytonlar va ular adashtirgan kimsalar Robbi, barcha mahluqotlarning yomonligi, ulardan birortasi mendan o'zib ketishi yoki menga zulm qilishidan himoyachi bo'l. Sening yaqining aziz bo'ldi. Senga aytilgan sanolar ulug' bo'ldi. Sendan boshqa iloh yo'q deb ayt dedilar. Mana ushbu duo kelgan ekan. Shu yerda yana bir duoni eslamoqchi bo'ldik. O'tgan darsimizda mana Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu balog'atga yetgan farzandlariga duo o'rgatar, aqli kirmagan farzandlar uchun esa qog'ozga yozib bo'yinlariga osib qo'yar edi degandik. O'sha duoni ham aytsak, a'udhu bi kalimati tammati min ghadabihi va iqabihi va min sharri ibadihi va min hamazati shayatin va ayyahduruni ma'nosi Allohning mukammal kalimalari ila uning g'azabi va azobidan, bandalarining yomonligidan, shaytonlar vasvasalari va menga hozir bo'lishlaridan panohlanaman degan duo edi. Demak, bu duo haqida ham oldingi darslarda aytgan edik, mana shuni ham keltirdik. Endi davomida aytiladiki, unda oldingi duo Xolid ibn Validga javob berilgan duo Imom Termiziy keltirgan hadisda kelgan. Shunga e'tibor beringlarki, uyqusizlik bu uyquga keta olmaslik, uxlolmaslik deb keltiradilar Imom Sitiy rahimahulloh.
Xabar beriladi ki, Dalit Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge tüngi yaman tüş görüşlerge şikayet kılgen peytide Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap verdiler ki, senge bir neçe sözlerini örgeteyim mi? Menge Cebrail aleyhisselam örgetken sözler dediler. Men Allah'ın vecihi sahi bulgen. Barcha tam Allah'ın kelimeleri bilen. Birar bir insan demek ondan yaxşı işini kılalmadigen. O yaxşı bulsun, yaman bulsun. Men barcha osmondan ve yerden keledigen ve özünü qayerda bo'lishdan qat'i nazar yomonligidan panoh so'rayman. Yeru yerdan bo'lgan tunu kundan bo'ladigan yomonliklardan kunning va tunning har qanday noxush holatlaridan sening barokatingni mehribon zot o'zingdan so'rayman dedi. Ushbu hadis Imom Tabariydan kelgan. Buni asl manbasini hozircha topmadik, imkon qadar topib, demak, to'liq variantini keltirishga harakat qilamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Keyingi darsda qalbni tinchlantiruvchi xotirjamlik vositalari, o'sha qalbni mustahkamlovchi vositalar borasida so'z yuritamiz. Va bu mavzu yakunlanadi inshaalloh. So'ng bemorni ziyorat qilishdagi demak foydalar, kasallikdagi foydalar va bemorni ziyoratdagi foydalar mavzusiga bobiga o'tamiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.